Obod turmush fermer xo'jaligi 2015 yilda tashkil topilgan bo'lib, dastlab faoliyatimiz boshlangan davrimizda bizga 5 gektar yer biriktirilgan edi. O'sha davrlarda bizda doimiy ishchilar sonimiz 4 nafar edi, mavsumiy ishchilar sonimiz 30 nafar tashkil qilardi. Yetishtirilgan mahsulotlarimizni chet davlatlarga eksport qilishni orzu qilardi. Donni qayta ishlash korxonasi 2021 yilda ishga tushirilgan bo'lib, bu yerga texnologiyalar, Turkiya texnologiyasini olib keldik. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini 90 bosh usulida ekib, mana bozor, tashqi bozor, ichki bozorimizga bir hafta 10 kun 15 kun davomida chiqarishga tayyor holatga olib keldik. O'zbekistonda muvaffaqiyatli ish olib borayotgan korxona va fermer xo'jaliklari bilan tanishtirishda davom etamiz. Ish boshlaganida 5 gektar yer maydoni va 4 nafar ishchisi bo'lgan Obod turmush orzusi fermer xo'jaligi 6 yil davomidagi izlanuvchanlik bilan qilingan samarali faoliyati sabab ko'p tarmoqli va eksportchi yirik xo'jalikka aylandi. Andijon viloyati Asaka tumanida meva-sabzavot yetishtirish va qayta ishlash sohasida faoliyat yuritayotgan mazkur xo'jalikning Andijon Golden Fruits brendi ostidagi mahsulotlari Yevropaning 3 davlati va qo'shni mamlakatlarga eksport qilinmoqda. Yaratilgan imkoniyatlardan foydalangan fermer albatta boy bo'la olishini isbotlagan Obod turmush orzusi xo'jaligi o'z daromadidan don mahsulotlarini qayta ishlash korxonasi, tibbiyot muassasalari bunyod etib, kichik ishlab chiqarish va umumiy ovqatlanish sohalarini ham yo'lga qo'ydi. Biz Husniddin Karimov rahbarligidagi Obod turmush orzusi xo'jaligida bo'lib, uning faoliyati haqida video maqola tayyorladik. Obod turmush fermer xo'jaligi 2015 yilda faoliyat boshlagan davrda bizda atiga 5 gektar yer mavjud edi va 4 nafar doimiy ishchi va 30 nafar mavsumiy ishchilarimiz faoliyat olib borardi. Biz Asaka tumanini qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishga ixtisoslashganligini inobatga olgan holda va meva sabzavotlarni qayta ishlash korxonalariga ehtiyoj borligini inobatga olib, o'z loyihamiz bilan viloyat hokimligiga taqdim qildik va viloyat hokimligidan ushbu loyihamiz bir ovozdan ma'qullangan holda bizga ushbu zavod korxonalarni tashkil qilish maqsadida tashlandiq faoliyat yuritmayotgan joylardan yer ajratildi. Va bizni ushbu faoliyatimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida berilgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, Turkiya, Xitoy, Rossiya davlatlaridan meva sabzavotlarni qayta ishlash, ya'ni quruvchi zavodlarni olib kelib o'rnatdik. Mana guvohi bo'lganlardek, buni natijasida 30 nafar doimiy va 1,5 ming nafar mavsumiy ishchi o'rinlari yaratildi. O'zimizning faoliyatimiz jarayonida yetishtirilayotgan mahsulotlardan tashqari biz qo'shni tumanlar va qo'shni viloyatlardagi faoliyat olib borayotgan fermer xo'jaliklaridan mahsulotlar sotib olamiz, qishloq xo'jalik mahsulotlarini va o'zimizning zavodda qayta ishlagan holda jami 24 xil turdagi mahsulotlarni yetishtiramiz va eksport qilish uchun bu alohida saralov jarayoni olib borilib, saralov sexlarimizda qadoqlashlari amalga oshiriladi. Faoliyatimiz tizimli tartibga yo'lga qo'yilgani holda ayni vaqtda mana sabzi mahsulotlarimiz yetishtirilgan. Bundan tashqari 90 bosdi sarimsoq, piyoz, bog' oldi ekinlari, bog' ora ekinlarini ekib yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Mana biz Obod turmush orzusi fermer xo'jaligimizga g'alladan bo'shagan ekin yer maydonlarida turibmiz. G'alladan bo'shagandan keyin biz bu yerlarga 20 gektariga mana ko'rib turganingizdek sabzi mahsulotini ekdik. Uni yonida yana 15 gektar yer maydonimizda sarimsoq piyoz mahsulotini 90 bosh usulida ekdik. Mana biz ekkanimizga hech qancha muddat bo'lmadi-da, mana hozirgi kunda bozorimizga 10 kun 15 kunning ichida bozorimizga kirib boradi. I qolaversa buni biz mahsulotlarni sartirovka qilib alohida Yevropa davlatlariga, ya'ni 10dan ortiq chet el davlatlariga, tashqi bozorga eksport qilishga tayyor holatga xudo xolasa keladi. Faoliyatimiz davomida ortilgan daromad evaziga mana bu yil biz
Buğdayni qayta ishlash zavodini ishga tushirdik. Ushbu donni qayta ishlash korxonasi 2021 yilda ishga tushirilgan bo'lib, bu yerga texnologiyalar, Turkiya texnologiyasini olib keldik. 600 ming dollarlik texnologiyani olib keldik. Ta yillik quvvatiga keladigan bo'lsak, yillik 30 ming tonna donni qayta ishlash quvvatiga ega. Donni ishlash bo'yicha fermer xo'jaliklari biriktirilgan bo'lib, ulardan ham donni qayta sotib olib, qayta ishlab, ichki bozorga ham un bilan ta'minlayapmiz. Bundan tashqari 200 nafar bemorni davolashga ixtisoslashgan ko'p tarmoqli diagnostika davolash maskanini ham ishga tushirganmiz. Faoliyatimiz dastlab boshlagan vaqtimizda yetishtirilgan mahsulotlarimizni chet davlatlarga eksport qilishni orzu qilardik. Va shu izlanishimiz, mehnatimiz davomi samarasi shuni ko'rsatdiki, bizda yetishtirilgan, ya'ni Asakamizda yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlari, qayta ishlangan qishloq xo'jalik mahsulotlarini chet davlatlariga, ya'ni dunyo bozoriga chiqishga erishdik. Fermer xo'jaligimiz tomonidan qayta ishlangan va yetishtirilayotgan mahsulotlar Yevropaning Belgiya, Polsha, Makedoniya va Rossiya davlatlariga eksport qilinmoqda. Shuni alohida ta'kidlab o'tamanki, yurtimizda fermerlarga berilayotgan e'tibor, yaratilayotgan imkoniyatlar bizlarni dunyo bozoriga chiqish imkoniyatlarini yaratib berdi. Buning uchun fermer o'z ustida doimiy ravishda ishlab, yurtimiz tomonidan yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanishi kerak. Men shuni alohida ta'kidlab, yuksak ishonch bilan ayta olamanki, yurtimizdagi yaratilayotgan imkoniyatlardan samarali foydalanib, aniq maqsad sari intilgan fermer aniq boy bo'ladi. Ayni paytda ishlab chiqarish quvvatimiz yiliga 15 ming tonnani tashkil etdi. Eksport salohiyatimiz hozirgi kunda 2 million AQSh dollarini tashkil etmoqda. Men O'zbekistonda, Asakamizda fermer xo'jaliklar tomonidan yetishtirilayotgan mahsulotlarni Yevropa mamlakatlarining, Belgiya, Makedoniya, Polsha aholisi tomonidan iste'mol qilayotganligi juda meni xursand qiladi. Bu nimaning natijasi? Bu yurtimizda fermer xo'jaliklariga berilayotgan va yaratilayotgan imkoniyatlarning natijasi samarasi deb hisoblanadi. Bizi hozir 1.5 ming kishilik fermer xo'jaligimizni hali kelajakda kelgusida katta amalga oshiriladigan loyihalari bor. Xudo xohlasa shu ishlarni amalga oshirishga astoydil bel bog'laymiz. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport. Qiziqarli va tezkor yangiliklar Kunuz Telegram kanalida. Obuna bo'ling.